Yo, what's up? Teacher Azamiz here again. Okay, 8 yamoq uchun nima qilish kerak? Qanaqa erishishni qin natijalarga bir so'rab ko'ramiz o'zlarida. Umuman, qanaqa odam bo'lish kerak? Ayniqsan test 2 dan 9 olish uchun. Nimaga men buni kiyimdaman? Agar qop-qotdi ho'kiz deb bola bo'lsangiz ham, agar uy jingillab turib, svetdan keldi, gazdan keldi desa, ada deymiz-a, deymiz misol uchun. Bizda gaz svet to'lashni bilmaymiz. Bizga o'rgatishmagan, maktabda o'rgatilishi kerak. Yo, what's up? Teacher Azamiz here again. Ha, to'g'ri biz yangi Google'dan olamiz. Ko'rasizlar, taqa yangi bo'lchi, orqali operator bilan talashganman, mana shu yerdan qo'yib bergin deb. Shunaqa. Chunki bu tarafdan soqolim yaxshi o'sadi. Lekin bugun haqida emas. Ko'p so'ralgan mavzu IELTS Writing Task 2 haqida gaplashamiz. Men o'ylardim, yo'q, qanaqasiga IELTS dan Writing Task 2 dan 9 olish mumkin. Ha, o'sha qida videolarni ko'rganda bitta ingliz bo'lardi. Joe Man nimadir degan odam nechidir yil 9 ga harakat qilganini aytib beruvdi. Oxiri olgan ekan-da. Men o'zimdan 5 ta bor 9 olganlar. Kruglik, to есть, u total 9 olganlar, writing'lar 8 chiqqan. Lekin u okay, writing'lar 8.5 olgan, oldingi topshirganlarda. Endi agar o'zlari bilan bir gaplashib qolsam so'rayman, o'z nima bo'lgan, o'z qanaqa, to есть, 8.5 olganmiz, yo'qmi, qanaqa bo'lgan? Okey, 8 yamoq uchun nima qilish kerak? Qanaqa erishishni qin natijalarga bir so'rab ko'ramiz o'zlarida. Lekin bugun qiladigan ishimiz IELTS Writing Task 2 ni biriga o'tirib obzor qilamiz. Qanaqa yozilish kerak, qanaqa darajada fikrlash kerak va umuman qanaqa odam bo'lish kerak? Ayniqsan Task 2 dan 9 olish uchun. Buning uchun albatta biz internetga yozib ko'rishimiz kerak. Qasab desam yaxshi ekan bu. Okay, buni keyinroq ko'ramiz. Hozir kelinglar, IELTS Writing Task 2. Demak, bizga prosta we gonna choose a random IELTS band 9 sample, okay? Random. Okay, so IELTS blank. Okay, ha, fialetiv bo'lib turibdi. Oldin kirilgan, ha. Nu da, tasodif. Okay, education tanlaymiz. Aha. Okay, sample essay 1. Bittasini tanladik, mana kirdik, ko'raman. Va bu yerda topic berilgan. Today schools should teach their students how to survive financially in the world today. To what extent do you agree or disagree with this statement? Shundaylami o'zim, nima haqida so'ralgan? Keling, tarjima qilamiz. Bugungi kunlarda maktab o'quvchilariga qanaqa qilib hozirgi mana shu dunyoda financially, ya'ni moliyaviy jihatdan tirik qolishlarini o'rgatishi kerak deydi. Bitta qaytadigan bo'lsak, hozirgi zamonaviy dunyoda moliyaviy jihatdan tirik qolish uchun maktablar mana shularni o'quvchilarga o'rgatishi kerakmi degan savol. Qanchalik bunga qo'shilasiz yoki qo'shilmaysiz deb so'ralgan. Okay, all right. Keling bir o'yin o'ynaymiz, bolajonlar. Bitta o'yin qilamiz, qanaqa? Sizlar javob berib qo'ying, real nima? Nima deb o'ylaysizlar? Kerakmi yo'qmi? Argumentlarni o'ylab ko'rishingiz kerak. O'zi IELTS writing'da ham xuddi shunaqa bo'ladi. O'qishinglar bilan argumentlar. I mean, agree disagree, ya'ni u tomon, bu tomon. Ikkita lagerni ham o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. Okay? Both sides. Let's think about that. Take a minute and think and tell me. Let's go. Hozir men qo'yilish shu joyiga. All right, fikrlar uchun rahmat. Siz aytishingiz mumkin, ha, ba'zi fanlar kerak emas deb fikr bildirgan bo'lishingiz mumkin. Unaqa bo'lsa yaxshi. Mana men falon tashlash kerak, chunki ular ba'bi katta hayotda kerak bo'lmaydi deganlar bo'lsa orada yaxshi fikr, to'g'ri. Va yo'q, tam o'qish shart emas deydiganlar bilmadim. Masalan uchun hamma ham finansist bo'lmaydi-yu, hamma ham biznesmen bo'lish kerak emas. Oddiy ishchilar ham kerak bizga jamiyatga. O'shaning uchun shart emas o'rgatish deydigan bo'lsa tabriklayman, diktator bo'libsiz. Yoki bilmadim, har xil fikr bo'lishi mumkin. Okay. So, keyinli javobga qaraymiz. Eslatib o'taman, bu IELTS dan 9 olgan javob va qaraylar qanaqa boshlagan. In schools. Oddiy boshladi. Students learn to analyze literature, calculate using trigonometry and understand how photosynthesis works. But often students are inexperienced. Ah, unmi o'qib beraman, ko'rasizlar. Okay, now when encountering the real world.
Demak, birinchi gap o'zi uzungina yozilgan, bir nechta gaplar bor ichida, bir nechta where bilan ko'rishimiz mumkin va bu oddiy qilib boshlangan, to'g'ri, maktabda o'quvchilar adabiyotni analiz qilishadi, trigonometriyada qanaqa hisob-kitobni o'rganadi, undan tashqari fotosintez qanaqa ishlashini ham o'rganishadi. Fotosintez bu anu gullar yashil bo'lib, o'simliklar yashil bo'lib turadi-da, quyoshdan energiya oladi, o'sha narsa fotosintez. Lekin katta hayotga, haqiqiy hayotga qadam bosganda, mana shu o'rgangan narsalari foyda bermaydi deb aytmoqda. Okay. Shunday ekan, aytilmoqdaki, maktabda moliyaviy jihatdan ham tirik qolish o'rgatilishi kerak, deyilayotgan ekan, deb yozgan bu o'quvchi. So it is therefore argued deb mana ulab ketgan. Ko'rib turganimizdek, bu yerda biz umuman bilmaydigan so'zlar yo'q. Umuman bilmaydigan. Buni beslagan bir aytgandilar. Ya'ni umuman qandir vasha to'p so'z ishlatish shartmi? Yo, shart emas. Misol uchun bilsang ishlat, joyida ishlat. Lekin qanaqadir o'zingdan yasab olib, anu bo'ladi-yu o'zi. Mayli bu o'rtog'iniki deb svidaniyaga olib chiqading, unaqa narsalar kerak emas. Bilgan so'zni ishlat, bilmaganingni maqtanma degan ma'noda. Xo'sh. Nimaga men bunaqa kiyimdaman? Men kimim yoqmayapti, qanaqadir o'qituvchilarga o'xshab o'tiraman. Bu chunki bu videoda men sizlarga o'qituvchilik qotganmi yo, biz birga ko'rib chiqamiz. O'shaning uchun bu kiyim ushbu videoga to'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydi deb hisoblayman. Qaytdim mana kiyimni almashtirib, takoy bo'lib, endi sveji bo'ldim. So I feel fresh and I want to work. Let's do it. So let's look at this body one. Okay, mana birinchi bodyga qaraymiz. This topic is difficult. Though, deb qisqagina gapdan boshlagan. Bo'lar ekan, 9 oladiganlarni hammasi ham Shakespeare emas? Okay, bu mavzu sal qiyinroq ekan-da, deb boshlasa ham bo'ladi ba'zini. Umuman bu normali narsa. Eng muhimi, cohesion ham e'tibor beringlar, ya'ni uzluklilik, muntazamlik va ischillik. Muntazamlik va ischillik. Men unga aytgandim, menga endi esatdi. O'zim ham bilaman. O'quvchilarim ham essayni tekshirib, charchagan paytlarimda chiroyli manzaralarga qarab orzular qilardim. Hozir ham shunaqa dam payti. Mana bu rasmga e'tibor bering. Qanaqa tinuvligini qaranglar. Bekorga emas. O'zingiz e'tibor bergan bo'lsangiz kerak, bugungi essayni biz yangi noutbukda Asus ZenBook 14 OLED'da tekshirmoqdamiz. So'rashingiz mumkin, "Aka, ZenBook o'zi nima deb?" ZenBook bu premium klassdagi ingichka va yengil bo'lgan ultrabooklar. Mana bu haqiqiy joy bo'lib, u janubiy Italiyada joylashgan va uning ranglarini borligicha ko'rsatgan, albatta Asusning o'zi tomonidan ishlab chiqarilgan Lumina OLED displeylari. Sensorli, mana bitta kalkulyatori ham bor. Mana shu o'zidan ishlab tashlasa bo'ladi. Undan tashqari 180 gradusga ham mana ko'rasizlar. Nima bo'pti deyishingiz mumkin. Ko'chada ishlasangiz qanchalik kerakligini keyin bilasizlar-da. Bunaqa noutbuklar kundalik biznes uchun yoki yengil grafika bo'yicha ishlanib qilish uchun mushni kamtir hisoblanadi. Xo'p, biznes vazifalar yoki ish uchun bu nima degani? Bu degani siz bu noutbukni o'zingiz bilan olib yurasiz degani. Olib yurganingizdan keyin albatta u yengil bo'lishi kerak. Vazni atigi 1 kilo 390 gram. Bitta ingliz tili kitobida. Yaxshi, to'g'ri, eski kitoblar bo'lardi o'zimiz ham. Korpusini aytmaysizmi? Atigi 16.9 mm'li nozikkina metal korpus. Nozik, lekin metal. Sinmaydi. O'zi bilan olib yurib ishlash uchun eng muhim narsalardan bittasi bu yengil bo'lishi. Shaxsan o'zim bilaman, qog'oz notebook olganman. Va albatta, batareykasining hayoti, zaryadkaning hayoti qanchaga yetadi? 18 soatgacha ishlay olasiz. Bemalol, muammosiz. O'shaning uchun buni bemalol o'qishga universitetlarga olib borsangiz bo'ladi va o'tdi. O'zingizni ishlaringizni bajarasiz, ishlab o'tirasiz yoki qandir grafik ishlarni ham olib borish mumkin. Ya'ni bu Photoshop yoki rasm grafikalarini o'sha o'zgartirish, redaktirish uchun o'xshagan narsalar. Hattoki, aytishga qaraganda Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'limi va hamda Britaniya olimlari birgalikda o'zimizdan Jahon tillari universitetida so'rovnoma o'tkazgan va unga ko'ra talabalarning 87% o'zlarining noutbuklarini og'ir deb o'ylashadi. Undan tashqari, o'qishga noutbuk olib kelmaydiganlarni 92% nimaga olib kelmaysiz degan savolga, chunki noutbukim og'ir deb OK deb javob berishgan. Ya'ni OK degan 92% OK degan. Shuni qizlar aytdi. Misol uchun protsessorga qaraydigan bo'lsak, qudratli 12-chi avlod Intel Core 7 protsessorlari o'rnatilgan. Va aytishingiz mumkin, OK operatsiyasiga javobmi deb javob. 16 GB operativ. O'zining yana pameti, mana xotirasi 1 terabaytlik. Shunaqa. Va albatta buni qulfdan yetish osonroq yo'li ham bor, ya'ni shunda barmog'ingizni qo'yasiz, o'sha yerda o'zidan ochib tashlaydi, xuddi telefonga o'xshab. Faqat qo'lingizdagi tellamasa bo'ldi. Xullas, men o'zim tavsiya qilaman.
Demak, many educators believe that a school is supposed to teach students in subjects that they won't xullas meni o'qoma. Ko'rib turganimizdek, keling mana birinchi mana berilgan mana bu gapga e'tiborimizdan qaratsak. Belgila olmayapman-ku. Voy eshak. Demak, this topic is difficult though birinchi gap bo'lsa, undan keyingi gapga e'tibor qarating. Mana gapni ko'rishingiz mumkin. Uni tarjimasini ham mana ko'rishingiz mumkin. Fikr tarjima qilib beriladi. Many educators, ya'ni ta'limotchilar, ta'lim beruvchi odamlar shunga ishonadiki, shu maktabda berilgan hamma fanlar keyinchalik bitirgandan keyin uje o'tilish kerak emas. Shuni o'zida baza bo'lish kerak va shu yo'l orqali o'qituvchilar fikrlashi keng va o'sha ko'pni biladigan odamlarni yetkazib chiqara oladi deyilgan. Shaxsan menga biroz mujmal tuyulgan fikr nima hisobiga endi men o'zimcha ekspert bo'lib turib aytaman, nima mujmalligini. Nimaga? Ta'limotchilar ishonadiki, yotdi. Berilgan fanni keyinchalik o'tirish kerak emas, o'sha yerda o'zi o'tirish kerak bo'ldi. Shuning sababdan ham o'qituvchilar fikrlaydigan va ko'pni biladigan o'quvchilarni yetishtirib chiqaradi. Chiqara olishi uchun. Okay. Ma'zni tushungan bo'lsangiz, balki menda shoma. Nimadir tushunmagan bo'lishi mumkin, izohda yozib qoldi deylik, okay? Keyin gapga e'tiborimizni qaratamiz. Mana buni ham ham ingliz tilida ham o'zbek tilida ko'rishingiz mumkin. Va shu vaqtni o'zida aytilyaptiki, shu maktablarda har kungi hayotimizda kerak bo'ladigan mahoratlar ham bo'lishi kerak deyilgan. Ya'ni haqiqatan hayotda kerak bo'ladigan. Oddiy misol. Mana siz ham o'zingiz o'ylang. Haligacha agar ko'p-ko'tta ho'kiz deb bola bo'lsangiz ham, agar uy jingillab turib, svetdan keldi, gazdan keldi desa, ada deymiz-da, misol uchun bizda gaz svet to'lashni bilmaymiz, bizga o'rgatishmagan, maktabda o'rgatilishi kerak. Soliqlarni to'lash o'rgatilishi kerak maktabda shaxsan, fikrim bo'yicha. Oddiy narsa, uyda agar jo'mira ishlamasa, nima qilish kerak? Shunga o'xshagan narsalarni qayerda o'rgatish kerak-ku? O'sha narsalar ham menimcha bo'lishi kerak deb o'ylayman. Oddiy narsalar. Va bu yerda ham shu fikr bildirilgan. Lekin ingliz tiliga qaytamiz. Import should import skills deyilgan va import fe'lligini bilamiz chunki shuddan keyin kelyapti. Lekin import nima degani? Ochig'i men bu so'zni birinchi marta ko'ryapman, balkim oldin ko'rganman, e'tibor bermagan bo'lishi mumkin. Lekin bu so'zni ma'nosini bilish qiyin emas. O'zingizda bitta mavzu bor. Prefix and suffix degan u ham bo'lsa so'zlarni oldidan yoki ketidan qo'yiladigan qo'shimchalar. Xuddi shunaqa ishlayapti. Part qism yoki qismlashtirish. Import bu im so'zi orqali biz ichiga o'shanga yo'naltirish yoki ustanavlivs, ya'ni o'rnatish ma'nosini ham ishlatsa bo'ladi va import demak o'shanga o'rnatilish kerak, qism qilib qo'shilish kerak degan ma'noni berishini tushundim. Bu so'zni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsam ham. Mana hozir bo'xtonmi yo'qmi gapim tekshirish uchun shunchaki tarjimondan ko'rib olamiz. Tarjimon Google. Ha, nima sizlar qanaqa deb qidirasiz? Men tarjimon Google deb qidiraman. Google tarjima. Hop, demak, ingliz tilidan ukrain tiliga o'girib ko'ramiz. Demak, import da new perejeni etdim-ku. Bo'pti, mayli, hozir o'zbek tilini ham qidiramiz. Xolis. O impartial kechirasizlar, impartial ketib qoldi. Bo'lishmoq, yetkazmoq, baxsh qilmoq. Make known, communicate. Okay, bu yerda yaxshi tushunar. Biroz predavать. Mana predavatsga to'g'ri keladi. Ana endi mana chiqdi. Predavatsga to'g'ri kelyapti mana shu kontekstda. Ya'ni shunga yo'naltirish, o'rnatish ma'nosida. Lekin faqat bu emas ekan, eslatib o'taman. Predavat ham bo'lishi mumkin, ya'ni yetkazish ma'nosida. Yetkazishi kerak degan ma'nosi ham bor ekan. Ham bo'pti. Tan olaman. Olib qochdim. Noto'g'ri aytdim. Noto'g'ri o'ylanman. Tan olaman. Ma'nosi boshqacha ekan. Yetkazish ekan. Bo'ldi. Zo'rmi? Shu sizlar o'zingizni ham baxtliroq his qildinglarmi? Kechirasam adashdim, mana ko'rdinglarmi? Lub odam adashishi mumkin. Sizlarga motivatsiya bo'lishi kerak mani xatoim. Endi keyingi gapga qaraymiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin va tarjimanisini ham ko'rishingiz mumkin. Wow, okay, bu yerda qiziq narsa bo'lyapti. Ya'ni endi misol berildi. Va umuman olib qarasak, body 1 ning strukturasi qanaqa ko'rinishda ekan.
Avval aytilganki, educators, ya'ni ta'lim beruvchilar mana shu narsaga ishonadi. Ya'ni berilgan fanlar boshqa o'tilishi kerak emas va u dunyoqarashi keng odamlarni tarbiyalash kerak deb bir tomonni ko'rsatdi. Keyin bo'lsa, lekin shu paytda o'zida mamnaqa ham bo'lish kerak. Ya'ni haqiqatan ham hayotda ishlatadigan ham bo'lish kerak deyilgan. Ya'ni birinchi gap, mayling, this topic is difficult, bu intro deb hisoblaymiz. Birinchi gapda bir tomonning fikri, ikkinchi gapda ikkinchi tomonning fikri. Keyin bo'lsa, ikkinchi tomonning fikrini qo'llab-quvvatlash uchun misol ketyapti. Okay, not bad. Va strukturaga qaytadigan bo'lsak, demak, idea 1, idea 1 emas, side 1, side 2 and example 4 side 2 ketmoqda. I supposed to not only communicate actual methods but also teach logic to students. Oh, okay. Whoa. Undan ham qiziq narsa ekan. Wow. Menga yoqdi bu struktura. Nimaga? Chunki bir tomonning fikri, ikkinchi tomonning fikri, keyin bir tomon uchun qo'llab-quvvatlaydigan misol, keyin bo'lsa ikkinchi tomonni qo'llab-quvvatlaydigan misol berilgan. Fuck, that's crazy. Chunki mana keyin gapda ham ko'rishimiz mumkin. However, schools are supposed to ham ko'rishingiz mumkin. Bunga endi ikkinchi tomon uchun misol berilgan. No, yaxshi, yaxshi. Okay. Shu joyiga bersa keyin nima degan bo'lardilar? Qiziq. Demak, yana hamki ko'rishingiz mumkin strukturada. Demak, yaxshi ketgan. Menga qiziq oxir gap endi nima qilishgan ekan. Ko'ringlar, o'qib ko'ramiz. Wow, oxirgi ikkita gap ham juda ham yaxshi va qanaqadir bir intihosiga olib kelgan. Ya'ni, lekin mana shu maqsad oxirgacha met, not fully met. Bu met ko'rishish o'zi, lekin shu maqsadga baribir elta olmayapti. Yetisha olmayapmiz. Chunki o'quvchilar katta hayotda o'zini moliyaviy holatni baribir tikla olmaydi. Demoqchi va bu muammoga aylanadi. Shuning uchun ham o'qituvchilar bolalarga qanaqa qilib moliyaviy jihatdan trik qolishni o'rgatish kerak. O'rgatishi mana shu muammolarni hal qilishi mumkin deb oxiri keyin bizga solution beryapti va qiziq narsa kelib chiqdi. Va qanaqa struktura? Demak, bir tomon, ikkinchi tomon, birinchi tomon uchun misol, ikkinchi tomon uchun misol, keyin esa birinchi tomon nimaga uncha ish bermasligini muammosi. Keyin esa mana shu muammoni bartaraf qilish uchun baribir ikkinchi tarafdan foydalanish kerakligi berilgan va shu yerda o'quvchi taraf tanlagan. Ya'ni boshida o'quvchi taraf tanlamagandek, mana qanaqa, keyin oxiri taraf tanlagan. Juda ham yaxshi qilingan, strukturasi o'ylangan, taktika qilingan. Menimcha bu essay yozgan bola Guardiola bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Tag'im bilmadim, okay? Voy, mana body part 2 ni qayerda? Kichkina ozgina o'qib qoldim. Bu Arsenal yozgan bu body part, I don't know. Hozir ko'ramiz. Okay. Qizlar, agar gap nima haqida ketayotganini tushunmasangiz, izohga yozib qoldirishingiz mumkin. Normalni futbol tushunadigan bolalar bor, o'zi tushuntirib qo'yishadi sizlarga, okay? Faqat Arsenal xafa qilmaydi. Arsenal yuragimda. Alright, body part 2 o'tamiz va birinchi gapiga, kirish gapiga e'tibor qarataylik. Wow, juda ham yaxshi intro deb o'ylayman. Bu bola rostdan ham yo Guardiola yoki Einsteinning nevarasini qaynisinisi bo'lishi mumkin. Nimaga? Chunki bu odam umuman bizga bergan struktura mamnaqa bo'ladi. Agar agree disagree bo'lsa, birinchi ma'noni aytasan, keyin buni yoz, body 1 deb ma'noni yoz, body part 2 deb buni yoz degan narsalarga strukturalagan IELTS kurslariga tupurgan prostada o'zini bilgandan qolmagan. Lekin ischillik, muntazamlik bor. G'oya bor, gramma joyida, vocabulary hammasi joyida ishlatilgan. Ya'ni bunga baribir pretenziya qila olmaydi. Bu haqiqatan juda ham yaxshi to'g'ri olib kelyapti. Ya'ni ischillik haqiqatan ham bor. Nima degani? Mantiqan olib qaraganda bir-biriga qarshi gapirmagan va xuddi filmlardagi kabi dramaturgiyasi to'g'ri qurilgan. Bu nima degani? Avval personajlarni, qahramonlarni tanishtirish kerak, ular kimligini ko'rsatish kerak, keyin ularning muammosini ko'rsatish kerak, muammo bilan kurashayotganini ko'rsatish kerak, keyin muammoni yechish kerak oxirida. Bu ham shunaqa hammasi ketma-ket to'g'ri olib borilgan. O'tdan betdan gapirmayapti. Mana birinchi body part 2 birinchi gapi ham yaxshi davom etilgan. Men hayron qoldirdim. Men nima qilar ekan body part 2 deb o'ylagandim, yaxshi ketdi. Etdi. Bu o'zgarishlar yaqin orada bo'lmasligi mumkin. Bo'lmasa kerak. Negaki, hozirgi ta'lim tizimi shunaqa ko'p paytdan beri borki, endi uni osonlikcha o'zgartirib bo'lmaydi degan. Ya'ni yana bitta muammo chiqdi. Muammoni aniqlayapti bu, okay? O'zi agree disagree o'zi. Hozir ko'rinchi agree disagree mo'di yo'q.
Ha, agree disagree essay. Lekin bu bitta muammoni aniqlab ikkinchi muammoga o'tdi. Uni ham endi hal qilmoqchi. Okay, ishchilik yo'qolmagan. Kelaylik keyingi gapni maqtab. Shunga e'tibor beramiz. Undan tashqari, mana muammodan tashqari challenge aytdi. Xo'p, muammo bor, o'zgartirib bo'lmaydi. Undan tashqari yana bitta tarafi bor, ya'ni muammolik qismi. U ham bo'lsa costly bo'lishi, ya'ni qimmatga tushishi mumkin. Negaki o'qituvchilarni qaytadan trening qilish kerak yangi fanlarni o'tish uchun. Undan tashqari, ushbu darslarning fanlarni syllabusini ham yaratish kerak deydi. Syllabus nimaligini bilmasligingiz mumkin. Birinchi marta ko'rishingiz mumkin. O'shanchadan tarjima qilmadim. Lekin kontekstga qarasangiz shuni bilasiz. Xo'p, o'qituvchilarni trening qilish kerak va ushbu fanlar uchun syllabusni paydo qilish kerak. Nimasini paydo qilish kerak? Albatta, dars rejasi va uni kontenti ichidagi nima o'tiradi o'zi, nima mavzular bo'lishi kerak, kimdir yozish kerak-ku kitobni. O'shani yaratish kerak deymoqda. Mana hozir tarjimondan, tarjimadan so'raymiz syllabus nimaligini. Syllabus учебный план, ya'ni dars rejasi. Okay. Komissiya kelganda shuni tekshiradi. Davom etamiz. Mana keyingi gapga e'tibor qarating endi. Wow, okay. Va misol berib ketgan. Misol ham berib ketgan. Oxirida misol ketgan. However bilan ketyapti-yu. Lekin okay, however bilan ulaversa ham bo'ladi. Biroq ammo degan ma'noda ishlatsa bo'ladi, lekin bu yerda ko'proq misol baribir. Negaki ba'zi mamlakatlarda, misol uchun Germaniyada deyapti, community subjectlari bor. Ya'ni bu community jamiyat fanlari bor. U yerda siyosat va iqtisodiyot emas. Economics, bu finances, ya'ni moliya muhokama qilinadi va bu dotda o'quvchilarni, Germaniyadagi o'quvchilarni hayotda to'g'ri moliyaviy qarorlar chiqarishga olib keladi deyilgan. Bu juda ham yaxshi bo'layman. Nega? Chunki har xil anu loh bo'lmaysiz-da. Masalan, aytadi, voy, mamani nimadir danegi, mashina yog'ini ichki, mindarki davo zo'rib ketasanda siz laqqa tushib borib sotib olasiz. O'sha misol uchun moyi. Mamnaq Germaniyaga o'xshagan har xil diskashlardan chiqqandan keyin odamni immuniteti baland bo'ladi. Loh bo'lmaydi. O'sha narsalarni aytyapti. Hozir biz bosh mavzuga o'tib ketdik, essayga qaytamiz. Va mening fikrimcha oxirida misol bilan tugatgan yomon emas. Why not? Okay, conclusion ham bor oxirida, bir hozir unga ham qaraymiz. Lekin Germaniya misoli yaxshi deb o'ylayman. Haqiqatan o'z Germaniya ta'lim tizimi bo'yicha ham birinchi o'rinda adashmasam, to'g'rimi? Birinchi o'rinda turadi. Shunday. Aytadi-ku, nemislardan o'rgan, lekin nemislardagi yashama. Juda ko'p pivo ichadi. Okay, oxiriga qaraymiz. Okay, demak aytilganki, in conclusion, qissadan qissa shuki, mana xuddi shu gaplarni qaytargan. Moliyaviy qarorlar chiqara olishi yaxshi bo'ladi. Albatta, pul turadi bu narsa, ularni o'zgartirishlar, lekin bu albatta jamiyatga foydasi bo'ladi deyilgan. To'g'ri, yaxshi. Okay. Demak, bu ushbu ko'rib turgan essayimiz 9 oladimi? Ola oladimi haqiqatan ham? Ola oladi, agar tekshirayotgan odamning kayfiyati yaxshi bo'lsa, yoki kayfiyati zo'r bo'lmasa ham. No, agar ma'nili odam bo'lsa, albatta 9 qo'yib bersa kerak. Men bilmayman. Lekin grammatik tomondan hech qanaqa bir muammolar yo'q, yoki qandaydir kichkina stilistik xatolar bo'lishi mumkin, ularni men sezmagan bo'lishim ham mumkin. Misol uchun. Va aytishim mumkinki, umuman olganda bu juda ham qiziq, haqiqatan qiziqarli. Men maqola o'qigandek bo'ldim. Bu albatta yaxshi. Siz shunaqa yoza olasizmi? Siz 9 ola olasizmi degan savol. Bu o'zingizga berayotganingiz. Men o'zimga beraman. Birinchi navbatda o'ylab ko'ring, siz o'zbek tilida shunaqa narsa yoza olasizmi? Okay. Mujiz, o'zbek tilida shunaqa narsa yoza olasizmi? To'g'ri, mashina bozorida mashina moyini narxini tushirib ola olasiz. Bu uje yaxshi. Bu degani IELTS kamida ratingi 6-7 chiqadi degani. Agar o'shani ko'ndira olsangiz, deylik 50 mingli yo'ni agar 45 ming 40 mingga tushirsangiz, IELTS 6 lar. Lekin zo'r savdolashib 30 minggacha tushira olsangiz, demak siz o'zbek tilidagi ratingingiz 7 lar bo'lishi mumkin. No speakingingiz 9 degan. Demak, siz bayon inshoolarni o'zbek tilida o'zi qilib yuborsangiz, gina keyin o'sha ma'nini ham zo'r yoza olasiz. Lekin uning uchun o'zbek tilida yozish kerakmi, o'rganish kerakmi? Farqi yo'q. Kimdirlar
umuman esse yozishni ingliz tilida o'rganadi. Bittadi. Nimaga esse yozish qiyin? Chunki siz faqat ingliz tilini o'rganmaysiz, siz esse yozishni ham o'rganasiz. Ingliz tilini o'rganasiz. O'shaning uchun tanlov o'zingizda. Nima? Nimaga? Ot tugab bo'ldimi? Shuncha gapirganim. Operatorimiz baraka topsin, zaryadka o'tiribdi deb tugatishga majbur qildi meni. Ilhom ham ketdi hammasi ketgan joyiga. Mayli. Demak, xulosa qanday? Bo'shashmaylik. IELTS writing mana 9 biz biriga hozir ko'rdik, analiz qildik. Xuddi shunaqa analiz siz o'zingiz ham qilishingiz kerak. Va keyingi videolarda xuddi shunaqa o'tirib, jonli ravishda, mana shu joyida IELTS writing task 2 dan essayni men o'zim yozib ko'rarman belkim. Nima deysizlar? Izohlarda yozib qoldiringlar. IELTS writing task 2 ga essay joyida yozib ko'ramizmi yoki yo'qmi? Vi har gal esdan chiqib qoldi. Nurlar eslatib turing. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Izoh qoldiringlar va qo'ng'iroqcha. O'shani eslatish kerak. Qo'ng'iroqcha bosib qo'yinglar. Rahmat. Okay. Thank you. Goodbye.